O'zbekistonning yuragi Farg'ona shahrida joylashgan 10 yillik tajribaga ega professional kepka ishlab chiqarish fabrikamizga xush kelibsiz. Biz bu yerda shunchaki kepka tikmaymiz. Biz sifatni, qulaylikni va yillar davomida ishonchni yaratamiz. Har bir mahsulot ustida 100 ga yaqin malakali chevarlar mehnat qiladi. Har bir tikuv, har bir detal, har bir qirqim eng yuqori darajada nazorat ostida. Bizning kundalik ishlab chiqarish quvvatimiz 5-6 ming dona. Bu bir kunda 5-6 ming marta sifatli mahsulot yaratish degani. Biz bir oyda 150 mingdan ortiq buyurtmalarni yetkazib beramiz. Bu nafaqat O'zbekiston bo'ylab, balki Rossiya va ko'plab Osiyo davlatlariga ham muntazam eksport qilinadi. Bugun biz yana bir katta marraga yo'l olyapmiz. Ayni damda fabrikamiz 500 ming donalik yirik buyurtma ustida ishlamoqda. Bu bizga bo'lgan ishonchning eng katta isboti. Bizning ustunligimiz sifat, aniqlik va vaqtida topshirish. Biz uchun har bir kepka oddiy tovar emas, bu jamoadagi yuzlab insonlarning mehnati, mehr va tajribasi. Kepkalarimizning zamonaviy dizayni, mustahkam materiallar va ideal shakl bilan ajralib turadi. Sport uslubida siz istagan brendga, siz istagan dizaynga moslab ishlab chiqarib beramiz. Fabrikamizda har bir jarayon yo'lga qo'yilgan, dizayndan tortib qadoqlashgacha. Har bir mahsulotning sifati ikki marotaba tekshiriladi. Chunki mijozning ishonchi va biz uchun eng katta qiymat. Bugun biz O'zbekiston ishlab chiqarishni butun dunyoga yangicha sifatda tanitmoqdamiz. Mahsulotimizda ham yurtimizning mehnatsevarligi ham mahorati mujassam. Agar sizga sifatli, uzoq xizmat qiluvchi, ko'rinishi zamonaviy va professional kepka kerak bo'lsa, biz siz bilan hamkorlik qilishga tayyormiz.